Assalomu alaykum hammaga. Bugun Difference Official'ni ba'zi bir tovarlari haqida gapirmoqchiman. Difference Official'ni mana bunday ajoyib boneti bor. Ya'ni bo'yinli bonet hisoblanadi. Bu bonetni oldi va orqasi yaxshigina yopadi. Oldi mana bu mana bunchalik yopadi. I orqasi ham xuddi shunaqa. Mana bunaqa ko'rinishda mana yaltirashlari. Mana shunaqa ko'rinishda. Buni keyin qo'lliklari bor. Xuddi shunaqa qo'lliklari. Bilasizmi, buni zo'r lifehack uchun ishlatdim. Hozir sizlarga ko'rsataman bu lifehackni. Xullas, ko'rdinglar, men sizlarga ko'rsatdim nimalarga ishlatish mumkinligini. Buni shaxsan meni nomimga qilib Difference Official chiqarar ekanlar. Sabi Footwear deb nomlanib chiqazar ekanlar. Inshaalloh kutinglar. Xullas, juda ham menga yoqdi bu narsalar, juda ham kachisvasi zo'r, mana juda ham yaxshi. Bilasizmi, bu narsa nimaga yaxshi? Yoz kunlari ko'ngin ichidan kiyishingiz mumkin. Ya'ni oyog'ingiz issiqlikni sezmaydi, juda isib ketmaysiz, ichingizdan hech narsa kiyish shart bo'lmaydi. Faqat shuni kiyasizlar oyog'ingizga va namoz o'qiyotganda ham nima deydi, ochilib qolmaydi bu oyog'ingizni, to'poqingizni shunaqa ochilib qolmaydi. Yoki ko'ngilingiz kalta bo'lsa, shuni kiyib olsanglar, как бы badaningiz yopiq bo'ladi. O'shaning uchun sizlarga ham tavsiya qilaman, buni lifehack sifatida ishlatyapman. O'zingizni ehtiyot qilinglar, yana videolar qilaman. Ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.